Asalari, bu mitti jonivorning inson va o'simlik olamiga keltiradigan foydasi haqida izoh aytishga hojat bo'lmasa kerak. Sababi har birimiz asalarining ijobiy jihatlarini yaxshi bilamiz. U o'z mehnati bilan insonga eng totli va ming bir dardga davo deya e'zozlanadigan shifobaxsh tabiat ne'mati, asalni yetkazib beradigan yagona jonzot hisoblanadi. Bundan tashqari asalari qishloq xo'jaligi ekinlarini tabiiy ravishda changlantirib, ularning hosildorligini oshirishda dehqon va bog'bonlarimizning beminnat ko'makchisidir. Ana shu ikki jihatning o'zi yo'q, uning tabiatdagi o'rni naqadar muhim ekanligini belgilab beradi. Mehr bilan zooveterinariya talablari asosida parvarishlangan asalar oilasi esa o'z egasiga tuzukkina daromad olib kelishi ham uzoq yillik tajribalarda isbotlangan. Shu bois bugungi kunda asalarchilik mamlakatimiz agrar sohasining yuqori iqtisodiy samaradorlikka ega tarmog'i sanaladi va bugungi kunda asalarchilikni keng miqyosda rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Respublikamizning boshqa hududlari qatori Buxoro viloyati ham asalari oilalarini parvarishlash, ko'paytirish va ulardan sifatli asal olish uchun qulay iqlim va tabiiy imkoniyatlarga ega. Qolaversa, voha hududlarida uzoq yillardan beri asalarchilik bilan shug'ullanadigan oilaviy sulolalar soni ham anchagina. Shunday sulola vakillari Peshku tumanida ham ko'pchilikni tashkil etadi. Tumanda mohir asalarchi sifatida tanilgan Nazar Egamov va Xalim Saidovlar o'z qaramog'idagi yuzlab asalari oilalarini katta g'amxo'rlik va zarur veterinariya talablari asosida parvarishlab, el dasturxoniga sifatli asal yetkazib berishmoqda. Bizga ana shu asal orichilikni rivojlantirish uchun asosiy otamiz sababchi bo'lganlar. Ustozimiz otamiz. Hozir stajim mana 57 yil bo'ldi. 57 yil ichida 30-40 dan ziyod shogirdlarim bor. Bu asal orichilik sharaflikasi. Mashaqqati ham bor. Bu obavoga qaraydi. Ana fermerlarning yeriga biz orlarni qo'yib o'tirmiz. 20% hosildorligi oshadi. Multer asal orlarim soni 100 ta bo'lgan bo'lsa bu yil imkoniyatdan foydalanib, shu asalarlar sonini 200 ga ko'paytirdim. O'g'illarimni shu ishga jalb qildim. O'g'illarim ham shuncha kunimizda masalan shu yerdan bir par non topyapti, asal olyapti, sotyapti, halol bo'lsa, ro'zg'or tebratayapti. Asalarlarimiz bu yil mo'l asal beryapti, yaxshi ko'payapti, daromadi yaxshi bo'layapti. Buni sir-sinoatlari juda ko'p. 35 yildan men ishlayotgan bo'lsam, hali men bilmagan ko'p narsalari bor asalorini qiziqarli, juda yaxshi, maroqli soha deb hisoblayman o'zimcha asalorchilikni. Peshkolik yana bir soha fidoyisi Istamjon Quljonov asalarchilikda o'ziga xos maktab yaratgan inson. Tajribali asalarchi asalari zotlarini yaxshilash va ulardan olinadigan mahsulot sifati hamda salmog'ini oshirish borasida bir qator izlanishlar olib boryapti. Bu borada u qo'shni viloyat va davlatlardagi hamkasblari bilan yaxshi hamkorlik aloqalarini o'rnatgan. Asalarchi asalarini rivojlantirishini xohlaydi. Har bir xonadonda asalari parvarish qilinadigan bo'lsa, demak har bir xonadonda insonlar sog'lom bo'ladi. Uydagi bo'lgan o'simliklarni asalarlar changlatib beradi, ham o'zini sog'ligiga foydali. Demak, oilasining iqtisodiga manfaat keltiradi asalari. Ko'plab asalarchilar asalarchilik sohasini tashab ketganlari ham bo'ldi. Ana shu 5-6 yil ichiga o'sha tashab ketgan asalarchilar qaytib yana asalar qilishga erishdilar. Sababi davlatimiz tomonidan juda ham qo'llab-quvvatlanyapti. Yo'lda harakatlanish, mana misol uchun juda ham erkin harakatlanyapmiz yo'llarda. Albatta bu imkoniyatlarni biz oqlaymiz, xudo xolasa nasib bo'lsa. Viloyat asalarchilar uyushmasi rahbari, yosh va tajribali soha mutaxassisi Bafo Kenjayev haqida ham shunday iliq fikrlarni bildirish mumkin. Bugun oila ixtiyorida 500 dan ortiq yuqori mahsuldorlikka ega asalari oilalari parvarish qilinmoqda. Shuningdek, jamiyat qoshida tashkil etilgan qo'shimcha sexlarda asalari oilalari uchun 10 dan ortiq jihoz va zarur materiallar tayyorlanadi. Tayyor tabiiy asalni qadoqlash ham yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari, buxorolik asalarchilarning asalari jihozlari va tibbiy vositalariga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida jamiyat qoshida maxsus savdo do'koni ham tashkil etilgan. Tadbirkor asalarchilik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan fuqarolarga asalari oilalarini yetkazib berish faoliyati bilan ham shug'ullanadi. Har bir oila tadbirkor dastur bo'yicha oilalarga sifatli asalari oilalari yetkazib beryapmiz. Asalarchilik kasbi ham o'ziga yarasha e'tiborni talab qiladi. Shu uchun jihozlarni, asalarchilikka kerak bo'ladigan uyalarini, ram detallarini, mum pardalarini bizni mas'uliyatchan jamiyatda ishlab chiqaryapmiz. Agar raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, viloyatimizga 3 yil ichida asalarlar soni
2-3 barobarga ko'paydi desak mubolag'a bo'lmaydi. Shunga qarab xalqimiz dasturxoniga ham asal mahsuloti, sifatli asal mahsuloti ko'plab yetishtirib berilmoqda. Viloyat asal ishlari uyushmasi tomonidan asalchilikni yanada rivojlantirish bo'yicha mana xorijdan zotlik onalar olib kelib ko'paytiryapmiz. Naslchilik xo'jaligimizda uni ko'paytirib asalchilarimizga tortiq qilyapmiz. Asal mahsulotlarni ham qayta ishlashni yo'lga qo'yib, xorij davlatlari bilan shartnomalarni imzolash arafasida turibmiz. Nasib bo'lsa, Buxoro asalini xorij davlatlariga chiqarish niyatlarimiz bor. Keyingi yillarda asalarchilik tarmog'ining jadal rivojlanib, aholi orasida ommalashishiga har bir oila tadbirkor davlat dasturining qabul qilinishi ham ijobiy rol o'ynamoqda. Dastur doirasida asalarchilik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan tashabbuskor oilalarga 33 million so'mgacha uzoq muddatli va past foizli kredit mablag'larining ajratilishi belgilangan. Ajratilgan mablag'lar hisobidan 8 milliard aholi tomorqalariga, 400 ga yaqin aholi tomorqalariga o'zlashtirib berilgan bo'lib, bunda albatta issiqxona, asalarchilik, baliqchilik, parrandachilik va qishloq xo'jalikka asoslashgan yo'nalishlarga ajratib berildi. Prezidentimizning joriy yil 12 apreldagi qishloq xo'jaligi korxonalari dala chetlaridagi yer maydonlarida mahsulot yetishtirish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham hech shubhasiz aholining daromadini oshirish, bozorlarimiz serobligi-yu dasturxonlarimiz to'kinligini ta'minlashga xizmat qilishi barobarda asalarchilik tarmog'ini ham keng ko'lamda rivojlantirishda muhim o'rin tutadi. Aynan mazkur qarorda qishloq xo'jaligida foydalaniladigan ekin yerlari atrofiga asalari oilalarini joylashtirish va shu orqali asalarchilikni rivojlantirish ham ko'zda tutilgan. Davlatimiz rahbarining mazkur qarori esa hududlardagi mavjud imkoniyatlardan yanada samarali foydalanib, aholi daromadini oshirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlari mo'l ko'lligini ta'minlash, yangi ish o'rinlari yaratish imkoniyatini beradi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan qisqa vaqt mobaynida qaror ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatimizdagi fermer xo'jaliklari ixtiyoridagi ekin maydonlari atrofiga 48,3 ming quti asalari oilalari joylashtirilgan. Bu boradagi ishlar Buxoro tumanida ham uyushqoqlik asosida olib borilmoqda. Tumanimizdagi Qavla Mahmud hududidagi Zirobod IGX fermer xo'jaligida turibmiz. 50 gektar maydoni bor. Ana shu yil bahorda shu fermer xo'jaligiga shu qaror asosida 14% imtiyozli kredit rasmiylashtirib, Gerakl korxonasidan 37 oila asalari oldi. Shu bu asalarini hamma fermer xo'jaliklarida hozir biz bosqichma-bosqich tashkil qilyapmiz. Bu asalari birinchi navbatda o'sha qishloq xo'jalik ekinlari, sabzavot bo'ladimi, paxtami, g'allami, o'rik, boshqa barcha qishloq xo'jalik ekinlarini hosildorligini 5-8 sentnerga oshishiga asos bo'ladi, sabab bo'ladi. E'tiborlisi, dala atroflariga joylashtirilgan asalari oilalarini to'g'ri parvarishlash, ularga zarur amaliy yordam hamda veterinariya xizmatini ko'rsatish bo'yicha ham yaxlit tizim yo'lga qo'yilgan. Asalari chilikda uchraydigan har xil yuqumli kasalliklar, ya'ni amerikacha, yevropacha chirish kasalliklari mavjud. Ularni oldini olishda har xil turdagi preparatlarni qo'llash bo'yicha tavsiyalarimizni berib kelmoqdamiz. Mazkur qaror ijrosi doirasida Romitan tumanida ham ibratli ishlar olib borilmoqda. Bu borada hudud aholisining azaldan asalarchilik bilan shug'ullangani ayniqsa qo'l kelayotir. Tumanimizda ham fermer xo'jaliklarimizda, ham xonadonlarimizda asal arichilikni rivojlantirish va asalari oilalarini yetkazib berish bo'yicha ishlar yo'lga qo'yildi. Mana shu yilni oladigan bo'lsak yoki o'tgan yillarni oladigan bo'lsak, asalari oilalarini ko'paytirish har bitta fermer xo'jaliklariga 20 tadan deyilgan bo'lsa, bugungi kunda 20 tadan tortib to 100 ta 150 tagacha asalari oilalari parvarish qilinmoqda. Shundan kelib chiqib, naslchilik yo'nalishidagi ayrim asalarichilik xo'jaliklaridan, fermer xo'jaliklaridan asalari oilalar olib, aholimizga ham berilmoqda. Aholi ham bundan daromad ko'rish, o'zini daromadini ko'paytirish, mahsulot ishlab chiqarib, aholiga sifatli va tabiiy mahsulot yetishtirib berish bo'yicha ham ishlar yo'lga qo'yilgan. Ilgari bunga ko'p e'tibor berilmagan bo'lsa, hozirgi kunda juda bir manbali soha hisoblanadi. Bu iqtisodiy jihatdan ham har bitta oilaga moliyaviy tomondan ham yordam beradigan soha desak bo'ladi. Shuning uchun mana
fermer xo'jaliklarimiz bugungi kunda 251 nafar fermer xo'jaliklarimizga o'tgan yillarga nisbatan 2-3 barobar asalari oilalari ko'paydi. Shundan kelib chiqadiki, buni yuzasidan asalari mahsulotlari ham, asal mahsulotlari ham ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Shuningdek, ayrim fermer xo'jaliklarimiz tomonidan asalaridan olingan asal mahsulotlarini qadoqlash, hamma uni qayta ishlash hamda uni eksport qilish, chetga chiqarish masalalari ham ko'rib chiqilgan. Bu tumanimizning dasturlariga ham kiritilgan. Tumanimizga bu soha juda tez rivojlanib, o'zining katta bir hosilini, mahsulotini beradigan niyatdaman. Shu o'rinda raqamlarga murojaat etaylik. Viloyatimizdagi barcha toifa xo'jaliklarida asalarchilik sohasida 15-2 ming nafar aholi band bo'lib, 120-5 ming asalari oilasi, 65 ming zotli ona asalari turi, yil davomida ko'paytiriladigan asalari oilalari 20 ming donani tashkil qilmoqda. Viloyat tumanlarida asalarchilikka ixtisoslashgan 42 ta yirik asalarchilik subyektlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ularda 12-3 mingdan ortiq asalari oilalari, 2 ta asal mahsulotlarini qayta ishlovchi, 10 ta asalari asbob anjomlarini va 1 ta asalari mumpardasi ishlab chiqarish korxonalari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Joriy yilda viloyatdagi 11 ta paxta to'qimachilik klasterlari tomonidan 48.3 ming dona asalari oilalari fermer xo'jaliklari dala chetlariga joylashtirilishi natijasida qo'shimcha 241.5 tonna asal, 100 ming gektar paxta dalalarini changlatish hisobidan har bir gektardan 2 sentnerdan qo'shimcha, ya'ni 20 ming tonna hosil olish, mingdan ortiq ishsizlarni ish bilan ta'minlashga erishiladi. Ayni kunda esa viloyat asalarchilar uyushmasi tomonidan asal mahsulotlarini eksport qilish borasida xorijlik hamkorlar bilan kelishuvga erishilganini ham alohida qayd etish lozim. Muxtasar aytadigan bo'lsak, viloyatimizda agrar sohaning serdaromad asalarchilik tarmog'ini jadal rivojlantirish choralari ko'rilmoqda. Ta'kidlaganimizdek, bu borada esa imkoniyatlar yetarli.